assalomu alaykum masala darslarimizning sakkizinchi kuni o'ttiz oltinchi masala oqsil biosintezi uchun asos bo'lgan dnk nukleotidlari va hosil bo'lgan oqsilning aminokislotalar soni sakkiz yuz oltmishtaga farq qiladi genning uzunligini aniqlang biz bu yerda oqsil biosintezida nechta dnk nuklyatid ishtirok etganini ham bilmaymiz va mana shu nukleotidlardan nechta aminokislota hosil bo'lganligini ham bilmaymiz lekin ularning o'rtasidagi farq sakkiz yuz oltmishga teng bo'layapti demak nukleotidlar sonini ya'ni oqsil bisintezda ishtirok etgan nukleotidlar sonini olti x deb qabul qilsak oqsil tarkibidagi aminokislotalar soni ulardan olti marta kam ya'ni x bo'ladi mana shunda ularning o'rtasidagi farq sakkiz yuz oltmishga teng bo'lyapti ya'ni osil bisintezda ishtirok etgan nukleotidlar olti x hosildagi amino soni x ularni o'rtasidagi farq sakkiz yuz oltmishga teng demak sakkiz yuz oltmishni beshga bo'lamiz x iksning qiymati kelib chiqadi x bir yuz yetmish ikki chiqdi har bir x ixsning qiymati bir yuz yetmish ikki chiqdi ana endi bizda nuklyatiklar qiymati olti x edi shunda oltini bir yuz yetmish ikkiga ko'paytiramiz bir ming o'ttiz ikki bu bir ming o'ttiz ikki dnk tarkibidagi barcha nukleotidlar endi genning uzunligini topish uchun esa ya'ni mana shu genning uzunligini topish uchun yani bir ming o'ttiz ikkini avval ikkiga bo'lamiz va keyin esa nol butun yuzdan o'ttiz to'rtga ko'paytiramiz mana shunda dnkning yani uzunligi kelib chiqadi bir yuz yetmish besh butun yuzda qirq to'rt nano bo'ladi to'g'ri javob s variant o'ttiz yettinchi masala osil biosintezda ishtirok etgan dnk ning fasadefir bog'lar soni rnk fasadefir bog'lar sonidan to'rt yuz to'qson to'rttaga ko'p oqsil tarkibidagi amiitlar sonini aniqlang dnk ning fasadefir bog'i rnk ning fasadefir bog'idan qaraganda to'rt yuz to'qson ikkitaga ko'p bo'lyapti biz dnk tarkibidagi nuklyativlarni ikki xs deydigan bo'lsak ularning fasadefir bog'ini topish uchun esa ikki ixsdan ikkini ayiramiz chunki dnk da umumiy nukleiyatlar sonidan ikkini e ayirsak fasadefr bog'i kelib chiqadi erinkda nukletlar dnk qaraganda qaragana ikki e marta kam bo'ladi shuning uchun erinka nukleyatlar x bo'ladi bog'i esa demak x minus bir bo'ladi chunki umumiy nukleatlar sonidan ya'ni erinkada umumiy nukleatlar sonidan birni ayirsak bog'lar soni kelib chiqadi shunda tenglamamiz quyidagi ko'rinishga kelib qoladi ya'ni bizda erinka nukleatidlaridan erinkanig fosidefir bog'idan denkani fosilefir bog'ini ayrsak to'rt yuz kelib chiqyapti mana shu holatda biz x ni topadigan bo'lsak x 1 bo'lib qisqaradi x 1 494 tur ga teng bo'lyapti x esa 495. demak denkada bizda de to'rt to'qson besh har bir x ikni qiymati denkda esa nukliatlarni ikki x qilib belgilagan edik to'rt yuz to'qson beshni demak ikkiga ko'paytiramiz to'qqiz yuz to'qson bo'ladi bu denka nukliatlar ana endi de, denka nukleiatlar to'qqiz yuz to'qsonni oltiga bo'ladigan bo'lsak hosil tarkibidagi amina kislotalar soni kelib chiqadi bir yuz oltmish beshta bo'ladi to'g'ri javob a variant o'ttiz sakkizinchi masala noma'lum miqdordagi nukleatga ega bo'lgan dnk dan hosil bo'lgan oqsilning massasidan dnkning massasi ikki yuz oltmish ko'proq mana shu genning uzunligini aniqlang demak biz bu yerda DNK dnkning nechta nuklyatdan tashkil topganligini yoki oqsilning nechta amin tashkil topganligini bilmaymiz shuning uchun oqsilning aminikislotalar sonini x deb qabul qilsak dnk nuklietlar soni ulardan olti marta ko'p olti x bo'ladi ana endi dnk massasi agar dnk nukleetlar soni olti x bo'lsa uch yuz qirq beshga ko'paytirsak uning massasi kelib chiqadi oqsilning aminikislotalar soni x bo'ladi ularning massasi esa bir yuz yigirma x bo'ladi demak oltini uch yuz qirq beshga ko'paytiradigan bo'lsak ikki ming yetmish k bu dnkni massasi bir yuz yigirma ks hosilni massasi dnk massasidan osil massasini ayirsak kelib chiqyapti bizda ikki yuz oltmish to'qqiz ming yuz endi mana shu tenglamamizni ishlashimiz kerak demak bir ming ikki ming yetmish xdan bir yuz yigirma ksni ayirsak bir ming to'qqiz yuz ellik k kelib chiqyapti mana shu ikki yuz oltmish to'qqiz ming bir yuzga teng bo'ldi ksni qiymatini topsak x prizu yuz o'ttiz sakkiz chiqdi ana endi genning uzunligini topishimiz kerak bizda dnk ni olti ks deb belgilagan edik oltini bir yuz o'ttiz sakkizga ko'paytiramiz shunda jami dnki nukleotidlar soni kelib chiqadi sakkiz yuz yigirma sakkizta bu dnk nukleetlari ana endi uzunligini topish uchun esa sakkiz yuz yigirma sakkizni avval ikkiga bo'lamiz dnk bir zanjiri kelib chiqadi keyin nol butun yuz o'ttiz to'rtga ko'paytiradigan bo'lsak shunda dnk to'liq uzunligi kelib chiqadi bir yuz qirq butun yuzda yetmish olti nanometrga teng bo'ladi to'g'ri javob s variant o'ttiz to'qqizinchi masala noma'lum miqdordagi nukliatga ega bo'lgan dnk ning to'qqizdan ikki qismi oqsil biosintezda ishtirok etmadi oqsil biosintezda ishtirok etgan ishtirok etmagan demak dnk uzunligi demak oqsil biosintezda ishtirok etmagan dnk qismi ikki yuz ellik besh nanometrg uzunroq bo'lsa oqsilning massasini aniqlang demak bizda umumiy dnkmiz to'qqiz qism bo'lgan keling shuni to'qqiz x deb belgilaylik mana shuni yetti x qismi jarayonda ishtirok etgan ikki x qismi esa ya'ni ishtirok etmagan ya'ni ikki qismi jarayonda ishtirok etmagan to'qqizdan ikki qismi va mana shunday aytyaptiki osil biosintezda qatnashgan dnk qismi ishtirok etmagan dnkdan ko'ra ikki yuz ellik besh nannometrga uzunroq deyilmoqda ya'ni qatnashgan qism bu yetti yani x edi ishtirok etmagan qism esa ikki x edi shunda ularni o'rtasidagi farq ya'ni uzunligi ikki yuz ellik besh nanometrga teng bo'lyapti besh x teng ikki yuz ellik besh nanometr ana endi shunda xni qiymatini topib oladigan bo'lsak ikki yuz ellik beshni beshga bo'lamiz ellik bir nanometr ellik bir nanometr kelib chiqdi endi bu nanometr bizda nukleaid soni emas shuni nukleatlar soniga aylantirib olamiz buning uchun ellik birni nol butun yuzdan o'ttiz to'rtga bo'lamiz keyin ikkiga ko'paytiramiz shunda mana shu uzunlik nukleatid soniga aylanadi demak uch yuz chiqdi har bir kning qiymati ya'ni uch yuzga e teng bo'lgan ekan a bizda esa dnkning umumiy uzunligi dnk umumiy nukliatlar to'qqiz x edi ishtirok etgan qismi esa 7x bizda hosil massasi su'rilyapti hosil dnkning 7x qismidan hosil bo'lgan shuning uchun 7 x qismini ya'ni 7 ni 3 ga ko'paytirsak ishtirok etgan dnkni nukliatlar soni kelib chiqadi 2100 bu ishtirok etgan qism endi shuni 2100 ni 6 ga bo'ladigan bo'lsak hosil tarkibidagi amina kislotalar soni kelib chiqadi demak uch yuz ellik chiqdi oqsil tarkibida uch yuz ellikta amin bo'lgan ekan ana endi oqsil tarkibida uch yuz ellikta aminikislota bo'lsa ularning massasini topamiz uch yuz ellikni ko'paytiramiz bir yuz yigirmaga ya'ni har bitta amin kislotani massasi bir yuz yigirmaga teng bo'lganligi uchun qirq ikki ming daltinga teng bo'lgan ekan oqsilning massasi to'g'ri javob d variant qirqinchi masala noma'lum ikki molekula osilning sintezi uchun uzunligi to'rt yuz o'n sakkiz nanometr bo'lgan ikkita gen ishtirok etdi birinchi dnkaning uzunligi yigirma butun to'rt nanometrga kaltaroq ikkinchi dnkdan ikkinchi dnk asosida hosil bo'lgan osildagi amin aniqlang bizda aytilayotgan qiymatlarni ya'ni uzunliklarni nukliat soniga aylantirib olamiz avvalo demak to'rt yuz o'n sakkiz butun ikki nanometr bu ikkita dnkaning uzunligi shuni nol o'ttiz to'rtga ko'paytirib nol o'ttiz to'rtga bo'lib ikkiga ko'paytiramiz demak umumiy nukleotidlar soni ikkita dnkda ikki ming to'rt yuz oltmishta bo'lgan ekan endi ularni o'rtasidagi farq yigirma butun to'rt nanometrga teng bo'layapti mana buni ham nol butun yuz o'ttiz to'rtga bo'lib ikkiga ko'paytirsakemak o'rtadagi farq bir yuz yigirma chiqdi shunda masala shartida aytilyaptiki birinchi dnkmiz ikkinchi dnkga nisbatan kaltaroq bo'layapti qanchaga bir yuz yigirmata mii farq qilyapti ya'ni biz nanometr edi biz uni nukleat soniga aylantirib oldik demak birinchi dnk nukleatlar x bo'lsa ikkinchi dnk nukleatlar undan bir yuz yigirmataga ko'proq bo'ladi chunki birinchi denka kaltaroq edi shunda umumiy nukleetlar ikki ming to'rt yuz oltmishta edi endi mana shu tenglamamizna ishlaymiz ikki x plyus bir yuz yigirma teng ikki ming to'rt demak ikki x teng bo'ladi 2460 dan 120 ni ayiramiz 2340. x ni yuz 2 ga bo'lib yuborsak 1170 chiqdi 1170 bu birinchi denkadagi nuklietlar soni demak 1170 ta bo'lgan ekan bu birinchi denka ikkinchi denka nukliyatlari esa shunga 120 ni qo'shamiz bir to'qson bir ming ikki yuz to'qson bu ikkinchi denkadagi nukliatlar soni masala shartida so'ralyapti ikkinchi denk hosil bo'lgan oqsilning aminokislota soni ikkinchi denka nukleatlar bir ming ikki yuz to'qsonta shuni biz oltiga bo'lsak oqsil tarkibidagi aminikislotalar soni kelib chiqadi ikki yuz o'n beshta ekan to'g'ri javob a variant e'tiboringiz uchun rahmat yana mana shunday masalalar yechimini o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling